Kechroq ko'rishamiz. Yer yutsin. Uni ko'rgani ko'zim yo'q. Nega? U mehnatkash, qobil va o'ktam yigit. Nima balo, eshitmadingmi? Nuqul menga kesatib gapirdi-ku, eshitmadingmi? Sizga shunday tuyulgandir. Adashyapsan. U meni haqorat qildi. Shunga shunchama? O'zimni tushunmaganga olaymi? U meni baytalga o'xshatdi. Baytalga o'xshatdi-ya. Gapiga qaraganda men qo'lga o'rgatiladigan asov ot emishman. Bo'lishi mumkin emas. Men buni shunday tashlab qo'ymayman. Unga ko'rsatib qo'yaman. U otlarini o'rgatib yuraverishi kerak edi. Meni yerga urganiga hali pushaymon bo'ladi. Meni otga tenglashtirganini hech qachon kechirmayman. Kechirmayman. Hali ko'radi mendan. Ko'radi.